Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, mana bugun 9-iyul 23-yil, avtobusimiz mana davlat tomonidan qo'yilgan Ustrans kompaniya avtobusi Moskvaning metro Novoyasinskiy avtovokzaliga yetib keldi. Bu avtobus doim mana shunday kechki vaqt 7:30 da yetib keladi. Chiqib ketishi 8:30 da bo'ladi. Bu resmiy avtobus. Agar kimde kim bilet kerak bo'lsa shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, eson-omon hamma manziliga yetib oladi. Bu resmiy avtobus. Odam bo'lsa bo'lmasa kutilmaydi, turib ketiladi. Telefon raqamlarimiz 965 212 98 84. Mana shu nomerga telefon qilsalaringiz, eson-omon hamma o'z manziliga yetib oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, yaxshi yetib bo'linglar. Qandaysiz? Xo'sh, 9-iyul 23-yil, mana avtobusimiz. Davlat tomonidan qo'yilgan avtobus mana kirib keldi. 154-chi. Bu avtobuslarimiz o'zbek nomeriga 001 partiya 969. Mana ham yurtlar hammasi hozir bagajga yukini qo'yish bilan avora. Hozir avtobusning ichki holatlarini ham videoga olamiz. Mana avtobusimizning ichki holati 51 o'rindiqdan iborat. Har bir sidinaga o'rindiqqa mana zaradchiklari bor. Telefonni zararlab ketib tomosha qilib ketishdi imkoniyati bor. Har bitta o'rindiqqa. Mana bu yerda mana video nablyudeniyasi bor, kuzatuv kamerasi. Bu yerda mana televizor. Tualeti bor, ishlatilmayapti hozircha. Havo issiqligi uchun hidlanib qoladi. Mana bu mana issiq suv, sovuq suvni imkoniyati bor. Mana o'zi ham yurtlarimiz hammasi yukini qo'yish bilan avora. Nasib esa bitta-bitta biletni o'qigandan keyin chiqaveradi pat familiya. Bilet kerak bo'lsa ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. 965 212 98 84. Mana hozir o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman. Ismim Jahongir. Mana o'zim ofitsialni ishlayman. Bemalol telefon qila olasizlar. Mana posadkaga qo'ygan avtobusimiz odamlar minishni boshladi. Nasib bo'lsa hozir 15-20 minutga vokzaldan chiqib ketiladi. Bu resmiy avtobus doim. Mana aziz vatandoshlar, 9-iyul kuni avtobusimiz mana pasajirlarimiz pashta to'lib bo'ldi. Mana resmiy avtobus bo'lib ketilyapti. Mana avtobusda konditsioner. Mana video nablyudeniya. Hamma narsasi bor mana. Yo'lovchilar bitta-bitta chiqishyapti. Nasib bo'lsa hozir uzoq 20 minutdan keyin uje chiqib ketishadi. Xo'p, ishonarli ekan bu avtobusimiz yigitlar. Gap zanet. Ishonarli. Siz nima deysiz? Shuma kim bu edi? Nazmi? Borkunat mushedmi? Grajdanin Tojikov ham ravat mushed bemalol. Mayli, etanamon nazr avto beton. Ay, mishat qilyapman aka. Yo'q, joyim yo'q. Ha, joy topiladi aka.